Olgan oyligingizni oydan oyga yetkazolmasdan qiynalib, o'ylanib, ziq bo'lib o'tirgan bo'lsangiz, sizga bizni Befree Mo'jiza degan kompaniyamiz yordamga keladi. Bu uchun hozir siz mani profilimdagi ссылка ni bosasiz, Telegramga o'tasiz. Telegramda man sizga marketingimizni tashlab beraman. Marketingimizni o'rganib, изучать qilib, shoshilmasdan miyani yaxshi ishlatib o'rganasiz va qachon qaror qabul qilsangiz, sizni registratsiyadan o'tkazamiz. Bizni kompaniyamiz shunaqangi ajoyib joylari ko'pki, partnyorlar bir biriga zanjir kabi boylanadida. Bitta partnyorimiz daromad qilib, ikkinchi стопка ga chiqsa, yonidagi boshqa partnyorimizni ham olib chiqib ketadi qo'lidan ushlab. Bizda shunaqangi mo'jizaviy tomonlarimiz bor. Bitta masalan bo'lgan voqea: yaqinda bitta partnyorimiz o'zlariga partnyor olib kirdilar, yana bitta boshqa partnyorimiz daromad qilib oldilar. Hech narsa ish qilmasdan, hech qanday bitta so'z lom mim demasdan, o'sha tikkan pullarini ish chiqazib oldilar. Shu uchun kimgadir shunaqangi Befree kompaniyasida, Mo'jiza kompaniyasida ishlash ma'qul bo'lsa, yoqqan bo'lsa, profilimdagi ссылка ni bosing, Telegramga o'ting, hammasini o'zim o'rgataman.